Bugünkü majlisimizde en katta masala bo'lgan koronavirus bilan kurashda yana bir marta hushyorligini oshirgan holda karantin talablarini yumshatish, iqtisodiyot tarmoqlarini bosqichma-bosqich ishlatish, aholi bandligi va daromadini oshirish bo'yicha ishlar aholini tahlil qilib qo'shimcha vazifalarini belgilab olishimiz zarur. Hozir vaziyatni o'zi shunday talab qilyaptiki, katta-katta davlatlar ham pandemiya qanday og'ir bo'lmasin, iqtisodiyotni tiklash bo'yicha ko'p choralar ko'rayapti. Dunyoda pandemiya hali davom etayotgani, qator davlatlarda virus oqibatlari endi avjiga chiqayotganini oynoy jahon orqali ko'rib bilib turibsiz. Lekin qator davlatlar karantin cheklovlarini asta-sekin yumshatishni boshladi, chunki hayot davom etmoqda, odamlarni boqish barcha davlatlar uchun bosh vazifa bo'lib qoldi. Dünyada koronavirusga qarshi vaksina va dori vositasi hali topilmagani sababli ushbu infeksiya mavjud bo'lgan sharoitda yashash va ishlashga o'rganishimiz kerak. Biz ham epidemiologik vaziyatning jilovini mahkam ushlab, eng avvalo iqtisodiy faollikni bosqichma-bosqich tiklash orqali aholining ishlashi va daromad olishini ta'minlash bo'yicha ish olib bormoqdamiz. Hamma bilsin, qayerda jilovni qo'yib yorsa, jinoiy javobgarlikka tortiladi. Odamlarning sog'lig'i, odamlarning umri to'g'risida gap ketyapti. Karantin normalarini juda e'tibor berib, iqtisodiyot tarmoqlarini jilovni qo'lga olib, tiklash uchun kurashish kerak. Tajribamizni inobatga olib, iqtisodiyotimizni, tarmoqlarni har bir sohani joyiga qo'ymasak ham biz natija bo'lmaydi. Bilish kerak, gaplashish kerak har bir korxona bilan. Muammosi nima, dardi nima, qanday imkoniyat yarata olamiz? Eng katta bizni to'g'ri qilgan yo'limiz pandemiya paytida. Biz katta-katta korxonalarimizni birontasini qanday og'ir bo'lmasin to'xtatganimiz yo'q. Mana mart oyini ham, aprel oyini ham ko'rsatkichlari biz o'zimiz tahlil qilgandek bo'ldi. Lekin bu oy hammamizga sinov. Davlatning ijtimoiy investitsiya va boshqa xarajatlari uchun byudjetga yetarli tushum tushirishni ham o'ylashimiz zarur. Bu borada o'zimizdagi haqiqiy ahvol va xalqaro tajribani keng o'rganyapsak, bu ham to'g'ri. Dastlabki tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, qayerda hokimlar butun mas'uliyatni o'ziga olib, chuqur o'ylab, odamlar bilan maslahatlashib ish olib borayotgan bo'lsa, o'sha joyda yaxshi natija beryapti. Ham karantin ham iqtisodiyot ham. Ko'p narsa rayonning rahbarlariga bog'liq. 4 sektor rahbari, viloyat hokimi, rayon hokimi, shahar hokimi 4 rahbar. O'zini qiynab mahkam ushlasa jilovdi. O'shanda natija bo'ladi. Lekin afsuski hamma joyda ham shunday bo'layotgani yo'q. Ba'zi joylarda berilgan erkinlikni noto'g'ri tushunib, aholi, ayniqsa yoshlar hech qanday zaruriyatsiz ko'chalarni to'ldirib yurgani kuzatilmoqda. Bunday holatlar va oxirgi kunlarda infeksiya yuqtirganlar soni yana oshayotgani hammamizni hushyor bo'lishga chaqiradi. Bu ko'rimsiz dushman, bu juda ashaddiy infeksiya. Bu shunday baloki, bironta dunyoda buni yo'lini topolmayapti hech kim. Takror va takror aytaman, hali yurtimizda karantin tugagani yo'q. Yana bir marta, karantin tugagan yo'q. Lekin biz majburmiz yumshatishga, odamlarni boqishimiz kerak, iqtisodiyotni tiklashimiz kerak. Umuman koronavirus yo'qolganidan keyin ham xalqimiz karantin paytidagi ayrim qoidalarni o'zining odatiy turmush tarziga aylantirishi zarur. Jumladan shaxsiy gigiyenaga amal qilish, qo'lni tez-tez sovunlab yuvish, dezinfeksiya qilish, turli to'y marosimlarini juda cheklangan tartibda o'tkazish, yuqumli kasal bo'lsa maska taqish odatiy qoidaga aylanishi zarur. Barchangiz ko'rib turibsiz, biz pandemiyani jilovlashga juda katta kuch sarflayapmiz. Bu borada ancha qiyin va og'ir yo'lni bosib o'tdik. Og'ir yo'lni tanlaganmiz. Lekin bu yo'l o'zini samarasini sekin-sekinlik bilan berayapti. Boshqa yo'li yo'q. Albatta hammalaring xabarlaring bor. Xalqimiz karantin boshlangan dastlabki kunlardagi tashvishli vaziyat yana qaytarishini mutlaqo istamaydi. Biz majbur bo'lamiz, qaysidir viloyatda, qaysidir hududda, qaysidir korxonada karantinga qaramasa darrov yoptiramanman. Lekin jinoiy javobgarlik bilan yoptiraman. O'sha hokimiga ham, korxona rahbariga ham. Agar karantin normalariga e'tibor qilmasa. Bir haqiqatni barchamiz aniq tushunib olishimiz shart. Pandemiya sharoitida biz joriy etgan yangi tizimni qanchalik samarali ishlashi faqat va faqat o'zimizga bog'liq.
Biz hakimler tamamen karantin çaralarını yumuşatış boyunca keçe ve bugün berilgen her bir taklifini atraflıca organıp çıktık. Respublika Epidemiologiya Agentligi ve ekspertler bilen her tamamlama muhakama kıldık. Bugün kundagi epidemiologik holatdan kelib chiqib ko'p takliflar ma'qullandi va ular bo'yicha respublika komissiyasi qaror qabul qildi. Shu bilan birga virus tarqalishi xavfi borligini nazarda tutib bir qator yo'nalishlarga faoliyat yuritishga hali juda erta. Qani bir hafta 10 kun yashab ko'raylik, qanday bo'ladi? Odamlarimiz karantin normalarini bizga bergan tavsiyalarini e'tiborga olsa, ochamiz hammasi, o'zimizni qo'limizda u. Aholi ko'p to'planadigan va ijtimoiy masofani saqlash imkoni bo'lmagan jamoat transporti, buyum bozorlari, choyxonalar va umumiy ovqatlanish shoxobchalari, barcha ta'lim muassasalari, ziyoratgohlar faoliyati bo'yicha cheklovlar saqlab qolinadi. Pandemiyaga qarshi kurashish hamda karantin sharoitida aholi va korxonalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida o'tgan davrda inqirozga qarshi jamg'armadan 3 trillion sum yo'naltirildi. Shuningdek, iqtisodiy faollikni ta'minlash uchun umumiy qiymati 1 trilyon sumdan ziyod bo'lgan yangi investitsiya loyihalari boshlab yuborildi. Bundan tashqari 87 mingta tadbirkorlik subyektlarining 18 trilyon sumlik qariyb 2 million nafar fuqarolarimizning 5 trilyon sumdan ziyod bank kreditlarini qaytarish muddati uzaytirildi. O'tgan oyning o'zida 250 mingta tadbirkor va korxonalar, 83 mingta fermer xo'jaliklarining jami 400 milliard so'mlik soliq va boshqa to'lovlarni to'lash muddati kechiktirildi. Davlat mulkidan foydalanayotgan 11 mingdan ortiq tadbirkorlar ijara to'lovlaridan ozod bo'ldi. Ta'kidlash kerakki, sanoat korxonalari bo'yicha karantin talablarini ehtiyotkorlik bilan yumshatish yuzasidan ko'rilayotgan choralar hisobiga ko'plab korxonalar faoliyati qayta tiklanmoqda. Xususan karantin davrida ishlamagan 14 mingta sanoat korxonalaridan hozirgi kunda 10 mingtasi o'z faoliyatini qaytadan boshladi. Ushbu korxonalarning 178 ming nafar ishchilari o'z ish joyiga qaytdi. Bu korxonalar aprel oyida qisman ishlab 733 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqargan. May oyida 6 trilyon so'mlik, iyunda esa 3.1 trilyon so'mlik mahsulot ishlab chiqarilishi kutilmoqda. Hozirgi kunda ishlamay turgan 4 mingta sanoat korxonalari muammolarini birma-bir o'rganib, ularning faoliyatini may oyi oxirigacha yo'lga qo'yish choralarini ko'rishimiz shart. Misol uchun Toshkent shahrida 2340 ta, Namanganda 954 ta, Samarqandda 171 ta, Sirdaryoda 154 ta, Buxoroda 126 ta va hokazo. Pandemiya sharoitida avvalgi berilgan imtiyozlarga qo'shimcha ravishda tadbirkorlar va aholini qo'llab-quvvatlash bo'yicha boshlangan ishlarimizni biz albatta davom ettiramiz. Shuning uchun birinchidan kichik biznes va fermer xo'jaliklariga ijtimoiy soliq stavkasi may-iyul oylarida 12% dan 1% ga tushiriladi. Buning natijasida 260 mingdan ziyod korxona va fermer xo'jaliklari jami 650 milliard so'mdan ko'proq mablag'larni tejagan holda ularni sarmoya va aylanma mablag' sifatida ishlatish imkoniyatiga ega bo'ladi. Ikkinchidan, kichik biznes vakillari, shu jumladan bozorlar va yakka tartibdagi tadbirkorlar kelgusi 3 oy davomida yer va mol mulk solig'idan umuman ozod etiladi. Nimaga buni qilyapmiz? Ular sekin-sekin oyoqqa turyapti. Buning hisobiga 50 mingdan ortiq tadbirkorlar 300 milliard so'mni tejaydi va ularning aylanma mablag'lari ko'payadi. Shuningdek, avvalgi qarorimizga asosan aprel-may oylarida 1 mingdan ziyod tadbirkorlarning yer va mol mulk soliqlari va penyalari bo'yicha kechiktirilgan 80 milliard so'm to'lovlari kechib yuboriladi va tadbirkorlardan undirilmaydi. Uchinchidan, 1 iyulga qadar tadbirkorlarga boshqona to'lovlarini 120 kungacha kechiktirib to'lashga ruxsat beriladi. Bu tadbirkorlarga 540 milliard so'mni tejash hamda ushbu mablag'larni o'z biznesini rivojlantirishiga yo'naltirish imkonini beradi. 4-dan, ehtiyojmand oilalarni yanada qo'llab-quvvatlash maqsadida nafaqa oluvchi oilalar soni qo'shimcha 70 mingtaga yoki 10% ga oshirilib, byudjetdan yana 200 milliard so'm ajratiladi. Xabarlaring bor, har safar biz 10% qo'shib boryapmiz. Sharoitga qarab yana ko'ramiz. 5-dan, ilgari foiz stavkasi 22% gacha bo'lgan investitsiya kreditlari bo'yicha foizlar qisman davlat tomonidan qoplab berilgan bo'lsa,
Endi foiz stavkasi 26%gacha bo'lgan kreditlar foizlari ham qisman qoplab beriladi. Shuningdek, tadbirkorlarga aylanma mablag'larini to'ldirish uchun 500 milliard so'mgacha berilgan kreditlar bo'yicha kompensatsiya miqdori 5%dan 10%gacha oshiriladi. 6-dan Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida joriy qilingan aholiga yakka tartibdagi uy-joy qurish va ta'mirlash uchun kredit berish tajribasi Toshkent shahrida ham tatbiq etiladi. Shu orqali poytaxtda qariyb 10 mingta mavsumiy yangi ish o'rinlari yaratiladi. 7-dan mahalliy korxonalarning mahsulotiga nisbatan ichki talabni ko'paytirish va shu orqali ularni qo'llab-quvvatlash maqsadida davlat tashkilotlariga 3-4 choragdagi xaridlarni 2 choragda amalga oshirish huquqi beriladi. Bu ham katta imtiyoz. Umuman iqtisodiyotni va fuqarolarimizni yanada qo'llab-quvvatlashga byudjetdan qo'shimcha yana 2 trillion so'm mablag' yo'naltiriladi. Imkoniyatimizga qarab biz yana katta preferensiya beryapsiz.